Endi funksiyalarning yordam asalari yordamida tenglamalarni eshitib ko'rib chiqamiz. Va birinchi tenglama, mana bu tenglamani eshitamiz. Bu yerda e'tibor beraylik. Chap tomonning qiymati, ya'ni 1 plus 2 katangens kvadrat x ning qiymati 1 dan kichik emas. Bu tenglamani tengsizlik katangensni aniqlash sohasiga tegishli ixtiyori x da mana bu tengsizlik bajariladi. Chunki 1 qo'shib mana bu ifoda manfiy bo'lmaydi kvadrat bo'lganligi sababli. Va o'ng tomondagi ifoda esa, ya'ni cosinus 8x buning eng katta qiymati 1 ga teng. Ya'ni kichik yoki teng bir tengsizlik bajariladi. Mana bu tenglik bajarilishi uchun har ikkalasi 1 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni birinchi tenglikda ham birinchi tengsizlikda ham tenglik bo'lishi kerak, bu yerda ham tenglik bo'lishi kerak. Demak, faqat mana bu holdagina mana bu tenglik bajariladi. Demak, shu holni qaraymiz. Bu yerda sistema har ikkalasi x ga bog'liq. Bitta noma'lum, ikkita tenglamalar sistemasi. Ulardan bittasini yechib, ikkinchisini tekshirish yetarli. Masalan, birinchisini yechaylik, ikkinchisiga tegmay turaylik. Birni o'ng tomonga o'tkazamiz. 2 katangens kvadrat x teng 0, 2 ga bo'lamiz. Katangens kvadrat x teng 0. Bundan katangens x teng 0 ekanini hosil qilamiz. Bundan esa x teng pi taqsim 2 qo'shuv k pi ekanini hosil qilamiz. K tegishli bütün sozlar to'plami z ga. Xo'p, ikkinchi tenglamani yechmaymiz-da, buni olib borib qo'yamiz. İkinci tenglamani qanoatlantiradimi yoki yo'qmi? Ya'ni kosinus buni 8 ga ko'paytirsak, pi taqsim 2 ko'paytirsak 8, 4 pi bo'ladi. 8 k pi bo'ladi. Teng mana bu hisoblaymiz. Kosinus davri 2 pi, 4 pi ham davr, 8 k pi ham davr. Bu demak 1 ga teng bo'ladi. Demak mana bu tenglama bajarilyapti. Mana bu tenglik bajarilyapti mana bu sonlarda. Shunday qilib berilgan tenglamaning ildizlari mana bu formula bilan topilar ekan. Navbatdagi tenglamaga o'tamiz. Bu tenglamada ham e'tibor beraylik. Mana birinchi xatning eng katta qiymati 7 ga teng. Mana bu xatning eng katta qiymati 3 ga teng. Demak, eng katta qiymatlarini qo'shsak 10 hosil bo'lyapti. Bu tenglik bajarilishi uchun bu ifoda 7 ga teng bo'lishi kerak, bu ifoda 3 ga teng bo'lishi kerak. Agar bularning birortasida qat'iy tengsizlik bajarilsa, masalan mana bunday bo'lsa, u holda bu ifodaning qiymati 10 dan kichik bo'lib qoladi va tenglik bajarilmaydi. Demak, shunday qilib biz quyidagi tenglamalarni hosil qilamiz. Bu ifoda 7 ga teng bo'lishi uchun sinus 4-chi darajada x 1 ga teng bo'lishi kerak. Bu ifoda 3 ga teng bo'lishi uchun 3 ga bo'lib olsak kosinus 2x kosinus 12-chi darajada 2x teng 1 ga bo'lishi kerak. Mana bu tenglamalar, mana bu tengliklar bir vaqtda bajarilishi kerak. Demak, har ikkalasi bajariladigan x ni topamiz. Bu yerda ham e'tibor beraylik. Bitta noma'lum, ikkita tenglama. Bunday hollarda biz bitta tenglamani yechishimiz yetarli. Masalan, ikkinchisini yoki birinchisini. Mana kelinglar birinchisini yechaylikda, ikkinchisiga qo'yib tekshiramiz. Bundan ildiz chiqaradigan bo'lsak, sinus kvadrat x teng bir tenglamani hosil qilamiz. Bu yerda ham biz ikki xil yo'l tutishimiz mumkin. Ikkita tenglamaga ajratishimiz ham mumkin. Mana bunday qilib. Sinus x teng 1, sinus x teng minus 1. Bu yo'l ham to'g'ri. İkkita yechimlar formulalarini hosil qilamiz. Undan ko'ra kelinglar buni darajasini tushirish formulasidan foydalanaylik. 1 minus kosinus 2x taqsim 2 teng 1. 2 ga ko'paytiramiz. 1 minus kosinus 2x teng 2 ekanini hosil qilamiz. 1 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. Minus kosinus 2x teng 1. Undan kosinus 2x teng 1 ekanini hosil qilamiz. Demak 2x teng pi qo'shuv 2k pi formulasidan topilar ekan. Demak mana bu yerda ikkita formula ildizlar uchun formula ikkita formula hosil qilardik. Mana bu yerda bitta formula hosil qilyapmiz. Demak bundan x ni topadigan bo'lsak pi taqsim 2 qo'shuv k pi. K tegishli butun sonlar to'plami z ga. Shunday qilib birinchi tenglamaning
ildizləri mana bu formula bilan berilərkən bir taqsim 2 qoşu kafi. Yəni ikinci teynəməni keçməyimizdə tekşirəmiz. Mana şular şularının qaysıları bu teynəməni qanatlandıradı. Aparıb qoyamız. Kosinus 12-ci dərəcədə 2x. Yəni 2x pi qoşu 2 kafiyə təng. Pi qoşu 2 kafi. 2 kafi kosinusun dövrü şu səbəbi bu. Kosinus 12-ci dərəcədə pi təng. Kosinus pi minus 1 təng 12-ci dərəcəsi 1 təng. Demək mana bu teynəmə bacarılıbdı. Şunday qılıb mana bu sallar verilən teynəmənin ildizləri ekan. Mana bu salların cavab. Qovnavatdagi teynəməyə ötəmiz.